sahobalardan birlari aytadilarki, sizlar bilib bilmasdan gapirib, itingiz orqali ham shirk keltirishingiz bor. Shu it bo'lmaganda uyimizni o'g'ri olardi deydi, dedilar. Yaxshi ham it bor ekan, it bo'lmaganda uyni o'g'ri olib ketardi deganda Xudoni esdan chiqargan bo'ladi. Ha? Allohni esdan chiqargan bo'ladi. It qo'rib turibdi, agar it bo'lmasa ketdi. Yo'q, Alloh qo'riydi it sababchi. Mana shu darajada, demak, ehtiyot bo'lish kerak ekan. Bunaqa din, diyonat, e'tiqod, shariatga tegishli gaplarni aytishda juda ham nozik nuqtalarini e'tiborini olish kerak ekan. Bizda shunaqa bilib bilmay odamlarning tilida urf bo'lib qolgan gaplar ko'p. Hozir yangi o'sib kelayotgan yoshlarda yo'q, avvallari yopirim dirishardi. Masalan, ko'tara olmay qolsa pirim deydi. Ya'ni pirim yordam bering degani. Ba'zilar yo Ali deyishar edi. Ya'ni Aliga, Hazrat Aliga nido qilib, men narsani ko'tarmoqchiman, ko'tara olmayman, siz yordam berib yuboring degandek bo'ladi. Aytib yurib, hozir bu lafzlar kam ishlatib qolindi. Hozir palonchini arvohi qo'llasin. Pistonchini arvohi o'zi yordam bersin degan gaplar ko'p. Yo, arvoh qo'llamaydi hech kimni. Alloh qo'llaydi. Yana shunga o'xshagan shu o'zimizni ichimizda bilib bilmay o'rganib qolgan gaplar bor. Mana shu shirk ma'nosini anglatuvchi, Allohga bir gunohkor bo'lib qoladigan ma'noni anglatuvchi gaplardan, so'zlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu ham o'sha til ofatidan, til orqali gunoh sodir etish mavzusidan va bu albatta qalbni dog' qiladigan, insonni osiy bo'lishiga olib boradigan, lekin o'zi sezmasdan shu osongina tildan chiqarib yuboradigan gunohlardan bo'ladi. Bundan albatta va albatta ehtiyot bo'lishimiz kerak.